Bu тоналка ni man trend qildim, chunki bu shunaqa yuzi tabiiy turadi, даже yo'qdek turadi. Buni ko'pchilik menga qimmat turadi degani uchun xuddi shuni effektini beradigan mana man bu SPF sizlarga ko'rsatmoqchiman, даже surib ko'rsatmoqchiman, qizlarjonlar. Qaranglar. Voy, ko'p chiqarib yubordim. Ushlab turing. Ha, mana teringlarda shunaqa tabiiy turib beradi va zo'r turadi. И teringlarni rangi bilan moslashib ketadi. Xuddi Yves Saint Laurentdek turadi, mana. Yves Saint Laurentdek turadi. Aveni ko'rsataman. Bu ozgina плотный roq тоналка, qizlar. Плотный roq, buni ham ko'p olib. Buni o'zi sponjda qilish kerak edi. Mayli, man вообще ko'p surib yubordim. Чтобы effektini ko'ringlar, bu ozgina oqartiradi. A bunisi o'zingiz toningiz rangidek bo'lib turadi. Mana qaranglar, qizlar. Вот. Oqartiradigan xohlasanglar bunaqasidan, идеальный ton xohlasanglar bunaqasidan ishlatsanglar.